Передаем важное правительственное сообщение. Без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война. Икинчи жахон урушы. Инсоният тарихидаги эң дахшатли кыргын хеч шубхасыз бизнинг халкымызга хам мисилсиз кулфат ва йоқотишлар алып келди. Ota og'ir va mashaqqatli yillarda xalqimizning insonparvarlik va bag'rikenglik fazilatlari yaqqol namoyon bo'ldi. Xalqimiz jang va front ortida fidokorona mehnat qilib, urush maydonlariga juda katta miqdorda harbiy texnika, qurol-yarog', dori-darmon, kiyim-kechak, oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berdi. Urushda 2 millionga yaqin yurtdoshimiz ishtirok etib, ularning 500 mingdan ortiqi qahramonlarcha halok bo'ldi. Tinchlik, osoyishtalik, xotirjamlik insoniyatning mazmunli hayot kechirish uchun zarur bo'lgan eng buyuk ne'matlardir. Tarixning beshafqat va suronli sinovlaridan yorug' yuz bilan o'tgan, bosqinchi va yovuz kuchlarga qarshi mashaqqatli kurashlarda bukilmas iroda va mardlik namoyon etib, bugungi tinch va osoyishta kunlarimiz uchun jonini fido qilgan jasur yurtdoshlarimiz xotirasi oldida bosh egamiz. Bugungi dorilomon kunlarimiz uchun kurashgan nuroniylarimiz har qancha e'zozga, har qancha ehtiromga loyiqdirlar. Zero, xotira abadiy, qadr muqaddasdir.